Ha, kör ne siz on YouTube? Endi qani bir o olib berdi ham qaytaring. Alif be te se jim he ho dol zor ye ye sun sun sotu sot itka izka ayin oyin fe kof tav lo mim nu vo he lom alif ye. Вообще молодец. Joyinda ataylansin. Alloh ismlarini ham bitta qaytaramiz. To'g'ilab qo'y. O'qib ketaver. O. Uchir. Allah yokman yohim malik kutus salam mumi muhamin aziz çapa mutadafi Halik dalış ki tavır Halik Halik bari musafi yofe ko hayfa hobi yosam fattak alim kovit bari hobi yofi üzmüşün Sami Hay canında Menga qarab ayting. Maymanaq va asabul masamati va asabul masamaq va sabiku va sabikul ulaitan muqoyabul fi janadiya il sulatun minan avvalina va kolinu minan akhirin ala sunnit mazunaq muddatina ala hamdoqobinin yatufu alahim zindan mukulladu biyadva bildvaba hitobatashim mimmain la shotavuna alha vala jibur vafatihatin mimma yadukoyayun vahmito mimma yastakun vahuyum in Sadakallahu aziz. Azil. Ma. Ma. Azim. Вообще молодецми? Ha, joningda. Joningda ataynatsa. Kiyolim bitta fupay peshanangda. Mua. O'zim vashi qorolimda. Chachlarini bir narsalar qilib o'tib tashlashgan. We got history, got me feeling the nostalgia.